Bu loyiha Xalq banki hamkorligida Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani O'qchi MFI 122 konturda amalga oshirilmoqda. Bu yerda yer yong'oq ekilgan, maydoni hajmi 9,4 gektarni tashkil qiladi. Uzunligi 500 metr, bo'yiga 175 metrni tashkil qiladi. Bu yerdagi ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarishlanmoqda. Hozirda ekinlar unib chiqish holatida, ekinlarni yetishtirish 120 kun davom etadi. Yetishtirish jarayonida sug'oriladi, tabiiy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyihaga 54 ta dehqon xo'jalik biriktirilgan bo'lib, har bir dehqon o'zini yetishtirgan mahsulotlaridan 51,4 million so'm yillik daromad qilishi belgilab o'tilgan. Bunga qo'shimcha lider tadbirkor sifatida Arginal Sofli 3 MCJ qabul qilingan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan tonnalab hajmda o'sha daromadlarda olinadi. Mazkur ekin yig'ishtirib olinganidan so'ng ikkinchi ekinga ham yuqori daromadli ekin turini ekish orqali yer egalarining daromadlari yanada oshirib boriladi.